السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. كلي. وعليكم كلي مرحبا. Biz ishni yakunladik. Aytganimizdek. Hammasi oydinlashdi. Mana bu yigitcha kecha siz ko'rsatmasini o'qigan guvoh. Bu qizimiz esa jabrlanuvchi. Bu esa buyurtmachi. Bularni sizga aytadigan gaplari bor ekan. Qani? Meni kechiring opa. Ravshan aytganimni qilsang yangi iPhone olib beraman dedi. iPhone'ga qiziqib o'g'lingizga tuhmat qildim. Iltimos meni kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Xo'sh senchi? Boshqa qaytarilmaydi. Meni ham kechiring. Sen nima deysan? Opa, hamma ayb menda o'tdi. Javohirdan alamimni olaman deb shu ishni qilishga qo'l urdim. Yoshlik qildim, meni kechiring. Opa, agar ariz yozib beraman desangiz, bularni yoshlik qildik, meni kechiring, adashdik degan gapiga qarab o'tirmaymiz. Qonun doirasida ish ko'ramiz, o'zingiz bilasiz. Men ularga davom yo'q aka. Oyimni ham. Mayli. O'g'lim aytganday bo'la qolsin. Men davom yo'q deb ariza yozib beraman. Ammo hozir ikkalangiz ham nimani talashganingizni menga tushuntirib berasizlar. Ish shu darajaga yetib boribdimi, demak, jiddiy sabab bor. Xo'sh. O'g'lingiz men telefonimni sindirib qo'ygan. Hammasi shundan keyin boshlandi. Shu gap rostmi? Rost oyi, biz urushdik, shunda sinib qoldi. Opa, lekin bu voqeaga men aloqam yo'q, hech qanday aloqam yo'q. Men yangi telefonga qiziqib Ravshanni aytganini qilgandim xolos. Mayli, sizlar boshqa xonaga chiqib turinglar, sizlar bilan keyin gaplashaman. Bo'la qolinglar. Sen ham chiqib tur. Opa, kecha voqea sodir bo'lgan joyni kameralarni yaxshilab kuzatdik. O'g'lingiz rost aytgan ekan. Birovga yaxshilik qilaman deb sal qolsa tuhmatga qolar ekan. Qizning ota-onasi bilan gaplashdik. Ularning qizlari hech qachon sumkasida 5 million olib yurmagan ekan. Qolaversa, telefoni ham iPhone emas ekan. Oddiy telefon ekan. Hammasini tan olishdi. Hammasi uchun sizga rahmat. Nega rahmat aytasiz, opa? Axir bu bizning vazifamiz-ku. Endi bularning taqdiri nima bo'ladi? Har holda yosh ekan. Buning ustiga biz davoimiz yo'q deb ariza yozib beryapmiz. Bularni hammasini inobatga olasiz deb o'ylayman. Albatta inobatga olamiz. Ularning ota-onasini chaqirganmiz. O'zimiz qonun doirasida chora ko'ramiz. Xavotir olmang. Yaxshi. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Marhamat. Menga aytadigan gaping yo'qmi? Oyi, Ravshan bilan o'rtamizda kelishmovchilik bor edi. Lekin buni shu darajaga borishini bilmagandim. Nega menga oldinroq aytmading? Hozir tuhmat qildi. Xudo ko'rsatmasin, boshqa ish bo'lganda nima bo'lardi? Meni kechiring, oyi. Boshqa qaytarilmaydi. Va'da beraman sizga. Mayli, yur. Thank you.
Bolam iltimos, dokumentimni qilib bergin. Bolam shoshilib keldim. Uzoqdan keldim. Bolam nogiron. Balansaga shu bugun yotqizmasam bo'lmaydi. Ola, sizni tushunib turibman, lekin nima qilay? Ishim boshimdan oshiyotibdi. Yo'q demagin, jon bolam. Onang urgilsin. Ola, iltimos, meni to'g'ri tushuning. Men seni tushunib turibman, jon bolam. Meni ham tushungin, iltimos. Keyingi xonadan chiqib so'rang, sizga hammasini tushuntirishadi. Chiqdim, yo'q dedi bolam. Hop, chiqsangiz ko'rsatadi, deyapman sizga. İltimos, doğru düşünün. Meni işim başımdan aşı yatıptı. Assalamu aleyküm halacığım. Azize Kadir'in, assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yaşlı mısın kızım? Umreyiz, uzak mısın? Kilodik. Gençliğimi neler böyle yaptı? Şu bolam geyalini yapman. Bolamını 15 yıl aldın şu yerde suda bugün idi. Az gene zayıf, nagıran. Şu bolamge spravka gerek idi. Ben nesegi yat kızmak istedim. Daimi davalanıp duruş gerek. Aylanıp gidey. Çünkü... Topa olmayıp ben, arxivden topa biriler deyip iltimos kısam, kibir mi yaptı bu bolam? Arxivi bilmeyim ben kattaligini. Uzum görsünmez ki, halacan. Kana yürüyün. Rahmat, aynanıp gittin, rahmat, barakat topin. Vay, umri siz uzak olsun, ey bolam, barakat topin, ey. Azza Qodirovna, mana so'ragan hujjatingiz. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Kiring. Aziza Qodirovna. Bu nima qilganingiz, Jamshid? Onangiz senga ayolni sarson qilgani uyalmadingizmi? Axir shuncha qulayliklar bo'la turib, fuqarolar ishini o'z joyida hal qilib bermasak, biz nima degan odam bo'lamiz? Meni kechiring, Aziz opa. Ayib mendan o'tdi. Qo'limda ishim ko'pligi uchun. Menga qarang, Jamshidbek. Davlat bizga fuqarolarni og'irini yengil qilganimiz uchun maosh to'layapti. Bu hol boshqa takrorlanmasin. Tushundingizmi? Qabul qilasiz opa. Laylo Berdiyevaning arizasi bo'yicha taraflar bilan gaplashing. 10 daqiqadan keyin sudni boshlaymiz. Tushunarli. Turinglar, sud kelyapti. Assalomu alaykum. Marhamat o'tiringlar. Hurmatli raisligi tuchi. Mazkur sud ishi bo'yicha da'vogar Laylo Berdiyeva va javobgar Salim Qobilov, undan tashqari javobgarning turmush o'rtog'i ham bugungi sud majlisida ishtirok etmoqchi. Ruxsat bersangiz albatta. Men mana bu kishining xotini bo'laman. O'ylaymanki, bu ish menga ham taalluqli, shunga kelgandim. Agar ruxsat bersangiz, men ham sudda qatnashsam. Yaxshi, hozircha ruxsat beraman. Marhamat o'tiring. Lekin taraflar ishni yopiq sud majlisida o'tkazishni talab qiladigan bo'lsa, zaldan chiqib ketishingizga to'g'ri keladi. Sud majlisini boshlashimizdan avval taraflar ishni ochiq sud majlisida ko'rishga qarshi emasligini aytib o'tsangiz. Marhamat, da'vogar. Men qarshi emasman. Xotini ham bilsin, eri qanaqaligini. Marhamat, o'tiring. Javobgar, marhamat. Roziman. Yaxshi, sud majlisini ochiq deb e'lon qilaman. Sud tomonidan da'vogar Laylo Berdiyevaning javobgar Salim Qobilovga nisbatan otalikni belgilash va aliment undirish haqidagi da'vo arizasi ko'rib chiqiladi. Bugungi sud majlisini men, raislik etuvchi Aziza Ismoilova, kotib Jamshid Imomov ishtirokida ochiq sud majlisida o'tkaziladi. Taraflardan sud tarkibiga nisbatan e'tiroz va raddiya berish huquqlari tushuntiriladi. Marhamat, da'vogar, arizangizni quvvatlaysizmi? Men arizamni to'liq quvvatlayman. Marhamat, o'tiring. Javobgar? Yo'q. O'tiring. Marhamat, da'vogar, so'z sizga. Bundan 2 yillar oldin, dekabr oyida Salim aka ishxonamga, ya'ni kafega do'stlari bilan ovqatlanishga kelgandilar.
Men ularga xizmat qildim. Biz o'sha kuni tanishdik. Keyin bu kishi ovqatlanish uchun tez-tez kelib turadigan bo'ldilar va shunday qilib munosabatlarimiz tushunarli. Ayting-chi, javobgar Salim Qobilov uylanganini bilarmidingiz? Ha, bilardim. Bilarkan siz nimaga oilali erkak bilan yaqin munosabatda bo'ldingiz? Chunki Salim aka meni aldadi. Xotinim bilan ajrashganman. Senga uylanmoqchiman, seni baxtli qilaman degandilar. Men bunga ishondim. Bo'lmagan gap. Bu ayol yolg'on gapiryapti. Bu ayolning gaplari yolg'on. Qobilov, marhamat joyingizga o'tiring. Hali sizga so'z berilgani yo'q. Davom eting. Men sizdan kutmagandim. Yana qo'shimcha gapingiz bormi? Yo'q, meni boshqa gapim yo'q. Marhamat joyingizga o'tiring. Qobilov, marhamat. So'z sizga. Hurmatli sudya, men bu ayolning gaplarini rad qilaman. Bu yolg'on gapiryapti. To'g'ri. Uni tanishim rost. Ishxonamni to'g'risidagi kafeda ishlaydi. Ovqatlangani har kuni kirib turamiz. Bizga 3-4 marta qaragan. Lekin bu ayolning yuziga qarang, kimligini aytib turibdi-yu. Qobilov, tilingizga erk bermang. Faqat sudga aloqador gaplarni gapiring. Berdiyeva bilan qachon tanishgansiz? Bilmadim. 2 yilcha bo'ldi. Shu kafeda taniganman. Xizmat qilardi. Boshqa hech narsa yo'q. Lekin bu xizmat qildi degani bu ayolni farzandiga otalik qiladi degani emas-ku. Aytingchi, davogar bilan birga ro'zg'or yuritib yashaganmisiz? Ya'ni yaqin aloqada bo'lganmisiz? Va bola sizniki ekanligini tan olasizmi? Yo'q, yashamaganman. Bolani ham tan olmayman. Tushunarli. Marhamat joyingizga o'tiring. U menga tuhmat qilyapti. Berdiyeva, marhamat. Aytingchi, bolaning otasi javobgar Qobilov ekanligiga ishonchingiz komilmi? Bu nima deganingiz, opa? Hamma gaplar yolg'on. Bu gapingiz bilan meni haqorat qilyapsiz-ku? Men boshqa odam bilan yaqin munosabatda bo'lmaganman. Bolamni otasi shu. Berdiyeva, hech kim sizni haqorat qilayotgani yo'q. Sudni vazifasi sizni talabingizni tekshirish. Chunki javobgar bolani tan olayotgani yo'q. Aytingchi, Berdiyeva, homilador bo'lganingizdan so'ng, ya'ni bola tug'ilishdan avval Qobilov bilan shu masalada gaplashganmisiz? Ha, gaplashgandik. Salim aka bu xabarni eshitgan. Keyin men bilan janjal qilib, bolamni oldirmoqchi bo'ldilar. Yashirmayman. O'zim ham shu fikrda edim. Keyin shifokor bilan uchrashdim. Shifokor, agar bolangni oldirsang, boshqa tug'olmasliging mumkin dedi. Shundan keyin bolani tug'ishga majbur bo'ldim. Bolam tug'ilgandan keyin Salim akaga ko'p qo'ng'iroq qildim. Ular esa men bilan gaplashishni istamadi. Nima qilishni bilmay, sudga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Agar Salim aka meni bolamni tan olmasa, uni mehribonlik uyiga topshiraman. Tushunarli. Marhamat, o'tirishingiz mumkin. Qobilov, marhamat. Siz bunga nima deysiz? Hurmatli sudya, bola meniki emas. Men bu bolani hech qachon tan olmayman. Berdiyeva hozir aytgandek, bolani mehribonlik uyiga topshirib yuborsa-chi? Bunga qanday munosabat bildirasiz? Bilganini qilmaydimi? Menga nima? Aytdim-ku sizga. Men bolani otasi emasman. Kim nima desa desin u, ikki dunyoda ham bolani tan olmayman. Hech qachon. Meni gapim tugadi. Demak, har biringlar o'z ko'rsatmangizda qolasizlar, shundaymi? Va o'zingizlarni haq deb hisoblaysizlar. Ishdagi dalillar yetarli bo'lmaganligi uchun
odam DNK ekspertizasini tayinlash masalasini sud muhokamaga qo'yadi. Ekspertiza esa to'lov asosida amalga oshirilishini sizlarga tushuntirib o'tiladi. Davogar Berdiyeva, so'z sizga. Meni qarshiligim yo'q. Javobgar. Agar shu ishni hammasini hal qiladigan bo'lsa, qarshiligim yo'q. Marhamat, o'tiring. Tushunarli. Sud mazkur masalani hal qilish uchun maslahatxonaga kiradi. Marhamat, turinglar. Munisa, bularni hammasi tuhmat. Sen faqat menga ishonishing kerak. Oylingiz bo'la turib, shu ayolga ilakishganingiz ham tuhmatmi? Meni ku aldarsiz. Gapingizga ishonarman. Balki sudni ham aldarsiz. Lekin Xudoni oldida o'sha begunoh norasidani oldida pokligingizga o'zingiz ishonasizmi? Javohir, senga nima bo'ldi? Nimani o'ylayapsan? Hech narsani, o'zim shunchaki. Boya Murod bilan gaplashgan edim, ertaga musobaqa ekan. Bu kayfiyating bilan g'olib bo'la olmaysan? Musobaqaga qatnashmoqchi emasman. Bu nima deganing? Sport tashimoqchiman. Biron bir jiddiy ish bilan shug'ullanaman. Sport jiddiy ishga kirmaydimi? Kuchli sportchi bo'lishim ko'zim yetmayapti. Sen buni tushunmaysan. Tushunarli. Qaroringni ma'qullayman. Hurmat qilaman. Mana buni senga olganim. Ko'rarsan. Nima? Shoshma. Nima qilganing bu? Seni maktabimizdagi eng irodali bola deb hisoblardim. Juda ham hurmat qilardim. Lekin adashgan ekanman. Hozirgi holatingni tushunib turibman. Bilasan, men dadasiz ulg'ayganman. Lekin bu narsa seni irodangni sindirishga, orzuingdan voz kechishingga sabab bo'la olmaydi. Yana ham o'zing bilasan. Xayr. Turinglar, sud kelyapti. Fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlararo sudining sudyasi Aziz Ismoilova hamda Imomovning kotibligida taraflarning ishtirokida mazkur ish bo'yicha sud odam DNK ekspertizasini tayinlash borasida muhokama qilib, ajrim qiladi. Ekspertlar zimmasiga bolaning biologik otasi Qobilov Salim hisoblanishi yoki hisoblanmasligini aniqlash yuklatilsin. Ekspertiza xulosasi sudga kelib tushgunga qadar ish vaqtincha to'xtatilsin. Munisa! Munisa! Dadasi? Do'stonimni mashinasini sotamizmi? Boshqa ilojimiz yo'q, onasi. Qo'y, ko'p siqilavermagin. Hozir eng muhimi o'g'limizni mana shu qarzdan qutlish. Bo'lmasa bu yerda bizni tinchimiz, u yerda esa uni tinchi bo'lmaydi. Xaridor bilan gaplashdim. Hali kelding kelgandan keyin mashinani uni nomiga o'tkazib beramiz.
Keling. Shu gaplar rostmi? Buni eringizdan so'rang. Agar u bolasini tan olmasa, men uni mehribonlik uyiga topshiraman. Gunohi eringizni bo'ynida bo'ladi. Hozir bolajonim, hozir. Ey, qanaqa ayolsan o'zi? Bolani gunohi nimada? Hamma ayb senlarda. Agar qo'limda bo'lganida edi, senlarni yolg'oningni tinglab o'tirmasdan ustilaringdan munosib hukmni o'zim chiqarib qo'ygan bo'lardim. Afsus. Siz meni yolg'on gapiryapti deb o'ylayapsizmi? Men bolamni olib uyimga ketolmayman. Otam bilsa o'ldiradi. Eris uylanaman degani uchun rozi bo'lgandim. Hey. Uylanaman desa, bag'rini ochib beraverasanmi? Qilar ish qilib qo'yib, qaysi yuz bilan o'zingni oqlayapsan? Agar gapingiz tugagan bo'lsa, men bolamga qarashim kerak. Kechirasiz. Jamshid. Labbay Zaqodirovna. Men hozir bir joyga borib kelishim kerak. Siz kelgunimga qadar sud majlisiga tayyorlaning. Men taraflar yetib kelgunicha kelaman. Siz Qobilovning ishini DNK ekspertizasiga jo'nating. Ekspertlar bilan bog'laning. Taraflarni ekspertizaga olib borish va ulardan qon tahlilini olish kunini belgilang. Xo'p bo'ladi. Boring. Javohir. Assalomu alaykum abajon. Va alaykum assalom. O'tir o'g'lim. Ko'nging to'lmayaptimi? Nimadan bobojon? O'zingdan. Yo'q, hammasi yaxshi. Nega unday deyapsiz? Tunov kuni onangga musobaqada qatnasha olmas ekanman. Endi sportni tashlayman degan gapini aytyapman-da. O'zing shuni xohlar ekansan, mayli, sportni tashla. Lekin esingda bo'lsin. Faqat ojiz insonlargina qiyinchilikni birovni yelkasiga yuklashga harakat qiladi. Xuddi sen onangga sportni siz uchun tashlayapman degandek. O'z qaroring uchun hech qachon birovni aybdor qilma. Men sendan rahmatli dadangga o'xshagan bir so'zli yigit bo'lib ulg'ayyapti deb o'ylagan ekanman. Senga har qaraganimda dadangni yoshligini ko'rganday bo'laman. Bobojon, meni kechiring. Sizni tushundim. Sportni hech qachon tashlamayman. O'sha kuni noto'g'ri gapirdim. Men murabbiyim bilan gaplashdim. Pul to'g'risida muammo bo'lmaydi. Bu yog'i endi faqat o'zingga bog'liq bo'ladi. Yigit kishi irodali bo'lish kerak. Tushundingmi? Tushundim bobo. Yo'ldosh ota, kim bor? Yo'ldosh ota. Hozir, hozir. O'tir. Men o'zim qarayman. Kim ekan bu? Aka, bobom sizga urushdilarmi? Yo, urushmadilar.
Nima gap? Yaxshi. Ha, to'g'ri. Qani, qani? Ha, mundo. Qani, qani? Ha. Ha. Ho, ho. Ho, bir kuch. Ho. Cho. Ha. Ha. Ho. Ha. Ha. Ur, ur, ur. Dadam keldilarmi? Yo'q, dadam kelmadilar. Dadam keldilar. Yo, Usmon, to'xta. Usmon. Hujjatlarni o'zim rasmiylashtirib beraman. Siz egasiga topshirib pulini olib kelsangiz bo'lgani. Xo'p bo'ladi. Usmon, to'xta, Usmon. Dadam keldilarmi, oyi? Jonim bolam, nimalar deyapsan? Dadang emas. Unda mashina nimaga ketdi? Mashinani sotib yubordik. Nimaga sotasizlar, qaytalib olib kelinglar. Nimaga sotib yubordingiz, oyi? Hozir bilishing shart emas, bolam. Jonim. Bilasanmi, boboyinchi senga judayam zo'r velosiped olib kelib berdilar. Qani? Qani? Ichkarida, hovlida. Hovlidami? Uri! Qani olib kir, velosipedni ober. Usmon, to'xta. Dadajon, nega chiqmadilar? Dadangiz o'g'lini mashinasini sotganiga yuragi chidolmay uyga kirib ketdi. Ya, Usmon, qayda? Qayda bu? Yurmayapti-ku. Qayda, qayda? Ha, qayda? Qani? Ha, qayda? Qayda? Oyjon buni yurmayapti-ku. Aka itari. Qani, qani kechi? O, ana. Shansa bobo qanday g'oddayib kelishini qarana uni. Dadasi qo'ying, ular bilan gaplashmaylik, ketdi. O'zimni aytadigan gapim bor unga. Qo'ysangiz-chi. Assalomu alaykum. Qaysi yuz bilan qarshimdan chiqib salom beryapsan? Qizimni hayotini uvol qilganing yetmaganida endi nabiramni tortmoqchimisan? Bilib qo'y. Men tirayotganman. Nabiramni hayotda tortib ololmaysan. Dadasi, qo'ysangiz-chi, yuring, dadasi. O'g'lim, o'zlari yonib turgan paytda qaynatini sudga berib bekor qildingda. Shoshmay tursang, keyin birga bo'lardi. Yo'q. Yusufjonni hozirmasak, keyin kech bo'ladi, oyi. Mayli, siz kiravering, men hozir kiraman ketingizdan. Qaysar. Alo, Dilshod, yaxshimisan? Ha, sutdaman. Ey, ko'p boshimni qotirmagan hammasiga sen aybdorsan o'zi. Agar seni gapingga kirmaganda mana shunaqa yurmasdim. Ey, anavi advokatingga aytgin. Ey, o'g'limni qaytarib olsam, hammasi tugarmikan yoki yana ishlari bormikan? Hali bu narsani oyimga ham aytganim yo'q. Bo'pti, men sudga kirib ketyapman, hal qilib qo'ylaring. Javohir! Hozir. Chempion. Yaxshimiz, ha? Nimaga?
O'zing yaxshimisan? Ha, sog'liqlaring yaxshimi? Yaxshi. Nimaga kecha mashg'ulotga bormading? Shunaqa bo'lib qoldi-da. Qanaqa bo'lib qoldi? Bitta gap aytsam hushim ketmaysan? Aytaman. Hozir yugurib kirib bunga aytaman. Buva, to'xta. Shu desang kecha qamal peshimga ozgina qoldi. Nima? Yur, ichkari ketib beraman. Yur. Shu desang, ana qiz ustimi yozib yuborsa bo'ladimi? Ishqilib, o'sha qiz nafis emas. Jinnimisan? Xo'p, xo'p, gapir, gapir. Nima bo'ldi? Xullas, onam chaqirtirishdi. Aha. Rossasa buzarli bo'ldi lekin. Bugun yana borib keldik. Xo'sh. Hammasini ham ro'shan qilgan ekan. Yaxshi ham kamera bor ekan. Shu ro'shan bilan muammolari hech tugamadi-tugamadi. Men ham tugagan deb o'yladim. Lekin bunchalik qiladi deb o'ylamadim-da. Mayli. Bo'pti, faqat hech kim bilmasin. Xavotir olma. Mayli, asosiysi hammasi yaxshilik bilan tugadi. Yaxshilik bilan tugadi. Onam bilganlar yomon bo'ldi-da. Xafa bo'lib qoldi-da. Mayli, o'ylama, uni buni qo'y. Bugun mashg'ulotga borasanmi? Sen mashg'ulot qo'y, tur. Ha. Boya Nafisa bilan urushib qoluvdim. Shunga yordaming kerak bo'ldi. Ajay. Rameo. Ha, bo'ldi. Juletting bilan o'zim yarashtirib qo'yaman. Ha, yo'g'i. Faqat tekinga bo'lmaydi. O, bo'pti, choymi, kofemi? Voy. Endi Nafisa bilan yarashtirib qo'yar ekanman-da, endi bitta choy bersang bo'lmas? A, bo'pti, kofe beraman. Voy. Voy, shakardan ko'proq sol. Xo'p. Hazir Qodirni taraflar sud majlisiga yig'ilishdi. Yaxshi, siz boravering, men hozir boraman. Xo'p, bo'ladi. Marhamat, turinglar, sud kelyapti. Assalomu alaykum, marhamat, o'tiringlar. Hurmatli raislik etuvchi. Mazkur sud ishi bo'yicha da'vogar Bekzod Saidov hamda javobgar Ilyos va Gulbahor Zokirovlar bugungi sud majlisimizda ishtirok etyaptilar. Sud majlisimizni boshlasak bo'ladi. Marhamat, o'tiring. Bugun da'vogar Bekzod Saidovning javobgar Ilyos Zokirov va Gulbahor Zokirovlarga nisbatan farzandini o'z qaramog'iga olish to'g'risidagi da'vo arizasi bo'yicha ish ko'riladi. Ishni Uchtepa tumanlararo sudining sudyasi Aziza Ismoilova raisligida va Jamshid Imomov kotibligida olib boriladi. Sud majlisini ochiq deb e'lon qilaman. Marhamat, da'vogar, da'vo arizangizni quvvatlaysizmi? Ha. Da'voga qo'shimchalaringiz bo'lsa, minbarga chiqib gapiring. Marhamat. Hurmatli sudya, da'vo arizamda yozganimdek, javobgar taraf qaynotam, qaynonam, umri qisqa ekan, ayolim kasallik tufayli bu olamni erta tark etdi. U olamdan o'tganda yolg'iz farzandim qaynota qaynonamni qo'lida edi. Men onamning gapiga kirib, farzand dog'ida kuyib yotgan ota-onaning dardiga malham bo'lar deb, o'g'limni vaqtincha ularning qarmog'iga bergandim. Endi esa ular menga farzandim ko'rsatishmayapti. Da'vogar, bularni da'vo arizangizda yozgansiz. Menga ayting-chi, o'g'lingizni oxirgi marta qachon ko'rdingiz? O'g'limni oxirgi marta ota uyiga xotinim ketganda ko'rgandim. Menimcha, bir oycha bo'lib qoldi. Ey nomard! Qanaqangi pastkash nomard bolasan? Ey, kasal qizimni itday sudrab, xonadonimga tashab ketganingga 3 oy bo'ldi-ku. Noinsof. Javobgar Zokirov, marhamat, joyingizga o'tirib oling. Dadasi. Saidov, qaynotangiz aytgan gaplar to'g'rimi? O'tgan vaqt masalasida adashgan bo'lishi mumkin. Axir men xotinim bo'lgan kunni oyma-oy hisoblab yurmayman-ku.
Shuning uchun adashgan bo'lsam adashgan durman. Lekin o'g'limni ko'rgani juda ham ko'p marta bordim. Ular menga bolamni ko'rsatishmadi. Har gal borganimda quvib solishdi. Saidov, men sizdan ular sizni quvib solishdimi, solishmadimi deb so'rayotganim yo'q. Siz o'z davo arizangizda xotiningizni uydan so'roqsiz bosh olib chiqib ketdi deb yozgansiz. Javobgar esa buning aksini aytibdi. Bilib qo'ying, sudda faqat bir tarafga quloq solinmaydi. Sud hamma taraflarni gaplari, keltirgan faktlariga asoslanib ish ko'radi. Tushundim. Meni kechiring. Ochig'ini aytsam, ayolim juda ham ko'p kasal bo'lavergani uchun uni jahl ustida xafa qilganim rost. Ey, ey, qanaqangi xudo urgan bandasan? As. Tirik paytda qizimni hurmatini joyiga qo'ymading. Hech bo'lmasa o'lganda, o'lganda arvohini hurmat qil, nomard. Ey, shunaqa ham nomard, pastkash inson bo'lasanmi? Dadasi. Qani? Ko'p kasal bo'lgan bo'lsa necha marta doktorga olib bording? A? Qanday dori olib berding? Gapir, nomard. Ey, hatto hozirgacha xotining qanaqangi kasal bo'lganligini bilmaysan-ku. Agar o'rtada nabiram bo'lmaganida, ey, mana bu basharangga tupurgan bo'lardim. Ey! Tilingizga kelganini gapiraverasizmi? O'tiring joyingizga. Siz meni uyimdagi holatni qayerdan bilyapsiz? Balki men sizni o'ylaganchalik yomon odam turmasman. Ey, uyingdagi sharoitni bilganimda, hozir qizim tirik bo'lgan bo'lardi-da, bildingmi? Bo'ldi qilinglar. O'zingizni bosib oling. Saidov, joyingizga o'tiring. Otaxon, joyingizga o'tiring. Otaxon, suv kerak emasmi sizga? Yo, rahmat. Hammasi yaxshi. Sud majlisini bu holatda davom ettirib bo'lmaydi. Sud 5 daqiqa tanaffus e'lon qiladi. Marhamat, turinglar. Kelganim sizga yoqmadi? Ha, menga yoqayotgani yo'q. Nega bunaqa qaraysan? To'g'risini aytayapman-da. Opa, erimni qilgan ishini ko'rdingiz-ku? Hammasini ko'ra bila turib, siz shunaqa desiz, men dardimni kimga aytaman? Eringni oqlamoqchi emasman. Lekin hamma ayb o'zingda, singlim. Men nima qildim? Xarosta, o'tgan safar qizing bilan qishda kelib, 2 oy turib ketding. E, xudoni zorini qildim. Uyinga bor. Eringni yolg'iz qoldirma dedim. Ketmading. Mana endi oqibati. O'shanda oilam deb yopishganingda hozir bu ahvolda turmagan bo'larding. Ma, choyini ich. Bo'ldi, opa. Men erim bilan ajrashib, ijaraga chiqib ketaman. Qo'rqmang. Sizga og'irligim tushmaydi. Keyinchi? Keyin nima qilmoqchisan? Qizingni otasi katta qilasanmi? Ha? O'zimizni otasi katta bo'lganimiz kamlik qilganday qizingga shu taqdirni ravo ko'rasanmi? Otasi katta bo'lish qanaqaligini hech kim bilmasa ham, sen bilan biz yaxshi bilamiz. Baribir, agar uni boshqadan bolasi bo'lsa, men ajrashaman. Ajrashmaysan. Choyini ich. Laylo, qizim. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Ke, qizim? Voy, meni qizimni berchi. Voy, asal qizim. Ishlaring nima bo'ldi, qizim? Yana ozgina vaqt bersangiz yaxshi bo'lardi. 3-4 kun sud ishi qoldi. Shuncha vaqt berdim, bo'ldi endi. Uyingga ham bor, qizim. Uyingdagilar qarashadi.
Agar dadam bolamning otasi tan olmayotganini eshitsalar, meni o'ldiradilar. O'ldirmaydi. Hech qaysi ota shunday qizdan voz kechmaydi. Shundoq nevarani ko'tarib borsang, har qanday ota ham erib ketadi. Mayli, senga yana 3 turkun vaqt beraman. Rahmat. Oxirgi 6 oylik ijara pulini ham o'ylama, qizim. Rahmat, opa. Juda ham yaxshilik qildingiz. Mayli. Men mahallaga tushishim kerak. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, xo'p. Bolani vaqtida ovqatlantiryapsanmi? Ha, albatta. Hamma narsang yetarlimi? Ha, hammasi yetarli. Ha, yaxshi. Marhamat, o'tiringlar. Sud majlisini davom ettirsak bo'ladimi? O'zingizlarni bosib oldinglarmi? Uzr, qizishib ketdim. Demak, sud majlisimizni davom ettiramiz. Javobgar Zokirov, da'vo arizasi bo'yicha o'z fikrlaringizni bildiring. Marhamat, minbarga chiqing. Men nimasini aytay, qizim? Mana bu kuyov qizimni uyiga chalajon olib kelib tashagandan keyin uni shifoxonaga olib bordik. Shifokorlar unda ko'krak bezi saratonining oxirgi bosqichi borligini aniqlashdi. Mana shifokor xulosasi. Tashxis natijalari hammasini olib kelganman. Rahmatli qizim, shuncha og'riqlarga chidab, kelinlik vazifasini bajarib, jimgina yuravergan ekan.